Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Yana bugun sizlar bilan bitta chiroyli 60 yoshdan oshgan onaxonimizga кейslarini razbor qilamiz. Oxirgacha ko'rsangiz, qanday qilib o'zlaridan ham tishlaridan ham yaxshi tishlarni qo'yib berganmiz va nafaqat chiroyli tabassumga, balkim funksional jihatdan chaynash va nuqta ham go'zal bo'ladigan tishlarni qo'yib berganimizni guvohi bo'lasiz. Ketdik. Juda ham ko'p bemorlarimiz bizdan so'rashadi, 50 yoshdan oshganda, 60 yoshdan oshganda, balki undan ham katta yoshlarda implant qo'ysalik qanchalik to'g'rimikan yoki xavflimi, xavfsizmi? Juda ko'p savollarni berishadi. Aynan mana shu bemorimiz 60 yoshdan oshgan, bizga murojaat qilib kelganlarida biz mana shu ko'rib turgan hamma tishlarni olib tashlab, o'rniga boshqa implantlar qo'yib va ustiga sirkon koronkalar bilan tishlarni mana shunday holatga keltirganmiz va nima uchun aynan hamma ishlarni olib tashlaganligimizni videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasiga batafsil javob beraman. Xo'p, demak, bemorimiz mana shunday holatda kelgan. Ko'rib turadigan bo'lsangiz, agar bu yerda tishlarida, avvalambor o'rta tishlarida mana bu holatda va mana bu holatda o'zlarini olib qo'yiladigan syomniy protezlar bor. Bundan tashqari tepalarda bir ancha yillar oldin, 10 yil, 15 yil oldin qo'ydirgan metall keramik koronkalari bor va qolaversa bu yerdagi bosimlarni noto'g'ri taqsimlash orqali o'zlarining tishlarida ham periodontit va parodontoz kasalliklari bo'lish hisobiga tishlarda qamalash darajasi oshib ketgan. Ko'rib turganingizdek, gigiyena ham nazorat qilib bo'lmas darajada yomon ahvolga tushib qolgan va borib bu yerda chaynovdagi muammolarni keltirib chiqargan. Va bu holat tishlarda nafaqat ovqat chaynashda, balkim bo'g'imlarda og'riqlarga ham olib kelgan. Ya'ni bo'g'imlarda, mushaklarda og'riqlar olib kelgan va bu holatda bemorimiz nafaqat tabassumga, balkim funksional jihatdan chaynov va nuqtagi muammolar bilan bizga murojaat qilib kelganlar. Demak, keling endi siz bilan birga ushbu bemorimizni rentgenlarini ham bir sizlar bilan muhokama qilsak. Demak, rentgenlarni ko'radigan bo'lsak, bu yerda suyaklarning darajasi, atrofiya darajasi har xilligini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa, pastlarda atrofiya darajasi juda ham kuchli, ya'ni tishlarda suyaklar atrofida suyaklar juda ham cho'kib ketgan. Vaholanki bilishingiz uchun suyak mana bu joyda turishi kerak edi. Mana bunda ham misol uchun suyak teparoq turishi kerak. Shuning uchun biz shunday narsa qildikki, mana bu parodontit, parodontoz bo'lgan tishlarning barchasini olib tashlagan holatda, lekin faqat saqlab qoldik. Mana bu jag'dagi tishlarni saqlab qoldik. Chunki bular tirikligi va atrofidagi suyaklar ahvoli yaxshiligi uchun saqlab qolindi va priks balandligini to'g'ri o'zlariga mos va xos bo'lgan holatida adekvat to'g'rilash uchun ham bu vaziyatda saqlab qolindi. Shundan so'ng olib tashlaganimizdan keyin biz одна momentda, ya'ni olgan zahoti o'rniga implantlar o'rnatdik. Va hozirgi mana keyingi rentgen, ya'ni biz implantlarni o'rnatganimizdan keyingi holatni ko'rishingiz mumkin. Demak, tepaga biz 6 ta implant o'rnatdik, chunki yoshlardan va suyaklardan kelib chiqqan holatda implantlar sonini va eng muhimi, implantlarni qanday shakldagi va qanday brendda yoki holatdagi xususiyatiga qarab turib, suyakning holatiga qarab turib implantlarning sonini tanlab berdik va pastlariga ham xuddi shunday 6 ta implant o'rnatdik. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana pastlardagi implantlar burchak ostida qo'yilgan, chunki bundan maqsad pastda juda ham atrofiya yuqori bo'lganligi sababli, lekin shu bilan birga bosim katta tushishni hisobga olgan holatda burchak ostida qo'yishga qaror qabul qilindi va o'sha zahoti bemorimiz ayol kishi bo'lganlari uchun, o'sha hayot sifatlari pasayib ketmasligi uchun biz bir hafta ichida, uzog'i 5-7 kun ichida implant o'rnatib, uning ustiga vaqtinchalik sun'iy qoplamalarni qo'yib berdik. Ya'ni bu vaqtinchalik qoplamalar bemorimiz implantni bitish jarayonida, ya'ni bitish periodi 2 oy bo'ladimi, 3 oy bo'ladimi, mana shu jarayonda bemorimiz tishsiz qolib ketmasliklari uchun va qolaversa ovqatdan chaynab turishi va tishlarga, ya'ni implantlarimizga birlamchi bosimni berish uchun, chunki birlamchi bosim ham implantlarni tezroq yaxshiroq bitishiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shundan so'ng ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, ya'ni 2 oymi, 3 oymi vaqt bu bemorimizda implantlar bitishi, maxsus implantlar tanlaganimiz uchun bu implantlarni bitish tezligi ham yuqori va atrofiga suyak yiqishi ham yaxshi bo'lgan kuchli implantlar tanlaganmiz. Shuni hisobiga biz 2 oydan so'ng doimiy protezlar yasash etapiga o'tdik. Lekin bilamizki, bemorimiz ancha yillardan beri shu prikuslar noto'g'ri bo'lganligi hisobiga biz nafaqat koronka qo'yib ustiga tish qo'yib berish, balkim shu holatda funksiyani ham to'g'ri tiklab berish. Ya'ni jag'lar biz qo'yayotgan implantlar va koronkalar uzoq yillar davomida to'g'ri, stabil, barqaror xizmat qilishi uchun prikuslarni ham to'g'rilab berganmiz. Shu nuqtai nazardan biz bunday holatda mana bunday vaqtinchalik koronkalar o'rnatib berganmiz. Ya'ni vaqtinchalik koronkalarning asosiy maqsadi bo'lajak tishlarni, bemorimiz uchun bo'lajak tishlarni baholash, ya'ni estetikasi, qanday holatda yopilishi, ochilishi, o'ziga holatiga qanaqa mos bo'lishlari kabi biz stomatologlar uchun eng muhim jihatlardan bittasi, ya'ni mana shu holatda funksiyani tekshirib olish imkoniyatini beradi. Chunki ancha yildan beri noto'g'ri prikusga moslashgan bemorni to'g'ri prikusga adaptatsiya qilish jarayonimizda временный koronkalar orqali biz jarayonni tekshirib olishimiz mumkin. Boshqa qilib aytganda, bu koronkalar biz uchun cho'rnavik vazifasini bajarib beradi. Ya'ni qanaqa to'g'irlash, ko'tarish, tushirish yoki prikusni to'g'irlash jarayoni bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu koronkalarda amalga oshirilib, barcha test drive deydi, barcha tekshirish ishlarini amalga oshirib olamiz.
Bu vaziyat bizga katta tekshirib olish imkoniyatini beradi. Demak, hozir ko'rib turgan jarayon biz o'sha boyagi siz ko'rgan временный koronka, ya'ni vaqtinchalik koronkani og'iz bo'shlig'iga topshirgan paytimiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda estetik jihatdan hech qanday xuddiki doimiy ishlarga o'xshagan shaklda bo'ladi. Lekin buni tarkibi albatta doimiy ishlarga qaraganda shu plastmassalik bilan farq qiladi, lekin funksional jihatdan, estetik jihatdan juda ham aniq bo'ladi. Chunki bizga tekshirib olish juda ham qulay kerak bo'ladi. Va og'iz ichidagi holatni agar ko'radigan bo'lsak, og'iz ichida, ya'ni milklarga bo'lgan holati, milklarni qanaqa darajada ezib turibdi. Bundan tashqari shakli, uzunligi, bemorimiz yuziga, yuz shakllariga mos tushyaptimi yo'qmi, balandliklari, prikus balandligi uchun mos bo'ladigan darajadami yo'qmi. Mana shularning hammasi mana bu bosqichda, ya'ni asosiy bosqichda tekshirib, test drive qilib, barcha to'g'rilanish kerak bo'lgan joylar mana shu jarayonda aniqlashda tekshirib olinadi. Biz bemorimiz bilan barcha tekshiruv ishlarini amalga oshirib olganimizdan keyin, adaptatsiya jarayonini amalga oshirib tugatganimizdan keyin bemorimizda hech qanday qiyinchilik qolmaydi. Chunki hamma narsa adaptatsiya bo'lgan, mushaklar kerakli darajada, bo'g'imlar o'zini joyida turibdi, prikus balandliklari, okklyuziya funksiya, o'sha nafaqat tabassum, balkim o'sha tabassum go'zalligi uzoq vaqtga yetish uchun kerak bo'ladigan barcha amaliyotlar tekshirib to'g'rilab olgandan keyin bemorimiz bilan kelishib biz doimiy ishlar etapiga o'tamiz. Ya'ni bu etapda biz bemorimiz bilan gaplashib oladigan joyimiz, ya'ni shakllari aniq, bemorimiz o'ziga yoqqan, yoqmagan bo'lsa to'g'rilashimiz ham mumkin. Eng muhimi demak rangi va qanaqa materialdan yasashimiz. Bu paytda hojonamiz bizga o'sha eng yaxshi materialdan, ya'ni hojonamiz o'g'illari desak to'g'ri bo'ladi, chunki bizga ko'proq o'z farzandlari olib kelib mana shunday holatni qilishga, amalga oshirishga qiziqish bildirishadi. Demak, biz sirkon koronkalardan, eng yaxshi sifatli bo'lgan sirkon koronkalardan va shu bilan birgalikda sirkon koronkaning ichiga titanoviy balka orqali yana ham mustahkam bo'lishini, uzoqroq xizmat qilishini ta'minlash maqsadida ushbu koronkalarni yasab berganmiz. Ko'rib turganingizdek, bu koronkalar demak ko'rinish jihatdan o'zlarini yuzlariga ham, shakllariga ham mos keladi. Buni hozir yuzlarini ko'rgan holatda ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, постоянный koronkalarimiz tayyor bo'lgandan keyin ko'rib turganingizdek, biz bemorga topshirganimizda ko'rinish jihatdan, rangi jihatdan va shakl jihatdan juda ham yuzlariga mos tushgan. Hozir buni yuz holatda ham ko'rib o'tamiz, lekin og'iz holatda ham ko'rib turganingizdek, o'sha labni kulgich chiziqlari, tishlar qaytargan kulgich chiziqlari lab egriligini qaytargan va bu estetik jihatdan va kerak bo'lsa funksional jihatdan ham juda ham stabil, ya'ni barqaror koronkalar qilib tayyorlab berganmiz. Va nihoyat eng o'zimga juda ham yoqadigan payti, ya'ni ishimiz eng ko'rinadigan payti, mana bu holatni biz yuzlari bilan rasmini ko'rib turibsizlar. Ya'ni tishlarimiz o'zlari bilan maslahatlashgan holatda, rangi, shaklini tanlagan holatda to'g'rilab bergan ishlarimiz mana shunday ko'rinishda bor. Ko'rib turganingizdek, tishlarning rangi ham o'zlarining yuz shakllariga, kulgulariga, barcha holatlariga juda ham mos tushgan. Bizning asosiy vazifamiz tishlarni to'g'ri, go'zal va tabassum qilish, lekin shu bilan birgalikda bemorda sun'iy emas, balki tabiiydek ko'rinishi biz uchun eng asosiy maqsadlardan biri hisoblanadi. Chunki yoshi katta bo'lgan insonlarimizda ko'proq tishlar tabiiy ko'rinish va shu bilan birgalikda eng muhim jihat funksiya yaxshi bo'lishi va bu bilan birgalikda bo'g'im, mushaklarda ortiqcha keraksiz zo'riqishlar bo'lmasligi eng muhim jihatlardan bittasi hisoblanadi. Eng ko'p beriladigan savollardan bittasi, umuman o'zi mana shu jarayonda to'liqligicha qancha vaqt oldi deb. Bu hojonamiz misolida bu vaqt bizga 2 oydan 3 oygacha vaqt ketdi. Nima uchun aynan bundan qisqa vaqt? Chunki biz bu yerda implantlarni, maxsus implantlardan foydalanganmiz. Ya'ni biz bularni kuchli implantlar deb aytamiz, chunki bu implantlar bitish jarayonini tezlashtiradigan, ya'ni atrofiga osteointegratsiya jarayonini tezlashtirib beradigan implantlar hisoblanadi va shu bilan birgalikda to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni implant qo'yilgan zahoti bir hafta yoki undan ham qisqa vaqt ichida ustiga bemalol o'sha vaqtinchalik koronka qo'yish imkoniyatini beradi. Agar biz bunday implantlardan foydalanmaganimizda edi, maxsus chirurgimiz, jarroh stomatologimiz mana shu implantlarni tanlab qo'yib bermaganda edi, bunday vaziyat balkim 6 oyga, balki undan ham ko'proq vaqtga cho'zilgan bo'lardi va shu bilan birgalikda bemorimizni tishsiz yurish vaqtlari ham cho'zilib ketgan bo'lishi mumkin edi. Bu esa albatta bemorimiz uchun ham va biz uchun, stomatolog uchun ham juda ham noqulay vaziyat keltirib chiqargan bo'lardi. Shuning uchun nafaqat bemorni shu qisqa vaqt bo'lishiga nima ta'sir qiladi desangiz, aslida implantlar va yaxshi chirurgimiz aynan o'zlarining suyaklariga mos va xos bo'lgan implantlarni qo'yib berish ham juda ham katta ta'sir qiluvchi omillardan biri bo'lib xizmat qiladi. Mana ko'rib turganingdek, mana bu ushbu hojonamiz 50 yoshdan 60 yoshga oshgan bemorlarga ham implant qo'ysa bo'ladimi degan savolga javob berdik atroflicha. Va mana bugungi kunda mana shu hojonamiz hozir maza qilib ovqatlarni maza qilib chaynab, tabassum qilib, o'sha oila davrasida maza qilib yuribdilar. Agar siz ham hali ham syomniy protezda qiynalib, og'izdan ovqat chaynolmasdan va eng yomon tomoni bu nafaqat ovqat chaynash, balkim bo'g'imlarda, mushaklaringizda muammolar bo'lib, bosh og'riqlar, shunga o'xshagan muammolar qiynab kelayotgan bo'lsa, unda bu narsani ortga surmasdan ishingizni professionallarga, ya'ni biz kabi
mas'ul mutaxassislarga topshiring va biz sizga o'zimiz eng yaxshi sifatli implantlarni, to'g'ri implantlarni tanlab berib, bu implantlar sizlarga uzoq vaqt xizmat qilishiga ta'minlab berish uchun harakat qilamiz. Bizning manzil Toshkent shahar Yakkasaroy tumani, Bobur ko'chasi 61 da joylashgan. Endi ko'pchilikning savoli bo'lishi mumkin, biz viloyatdanmiz yoki uzoq boshqa chet davlatlardanmiz, qanchalik ko'p qatnashimiz kerak bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin. Bu yerda ham atrofli javob berib ketishga harakat qilaman. Demak, birinchi kelishda albatta bu konsultatsiya payti bo'ladi, chunki biz kelib, siz bilan suhbatlashib, suyaklaringizni rentgen qilib, butun hamma sohani ko'rib olishimiz kerak bo'ladi va siz bilan biz reja tuzamiz. Mana shu reja tuzgandan keyin agar siz rozi bo'ladigan bo'lsangiz, bitta kunni belgilaymiz. O'sha kuni siz implantatsiya qo'yishga kelasiz. Ya'ni implantantni o'rnatganimizdan keyin bir kunda tepa jag, pastki jag'larni hammasini uzoq 2-3 soatda o'rnatib beramiz va o'sha kun o'zida qolib olib, uzog'i bir hafta ichida, balki undan ham qisqa vaqt ichida biz vaqtinchalik koronkangizni qo'yib beramiz. Va vaqtinchalik koronkani hammasini o'rnatganimizdan keyin bo'ldi. Shundan keyin siz faqat implantlarni bitgandan keyin, balkim 1 oydan keyin, balkim 2 oydan keyin bo'lar, kelasiz. 2 oydan kelganingizdan keyin biz bitta rentgen qilamiz. Agar hammasi yaxshi bitib, hech qanaqa muammo bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha kunida biz doimiy sun'iy qoplamalar uchun qolib olamiz. Va keyingi kelishingiz, ya'ni bu 1 hafta bo'ladi. 1 haftadan keyin doimiy koronkangizni taqib qo'yamiz va mana bunday rasmga olib, sizni o'sha ishlaringizni o'zingizga topshiramiz. Endi bo'lishi mumkin, masalan, umuman olganda qancha vaqt kelaman deydigan bo'lsa, agar hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, bu sanab o'tganimdek 3 oy ichida faqatgina yo 4 marta yoki 5 marta kelasiz. Lekin bunday natija olish uchun, ya'ni uzoq 30-40 yil xizmat qiladigan protezlarni va undan ham ko'proq xizmat qiladigan protezlar uchun 4-5 marta kelish bu unchalik katta muammo tug'dirmasligi kerak deb hisoblaymiz. Lekin shunday bo'lsa ham albatta sog'lig'ingizni doim himoya qiling, doim o'sha og'zingizda bo'ladigan qanaqadir muammolar bo'ladigan bo'lsa, ishingizni faqatgina professionallarga topshirsangizgina ishingiz sifatli, eng muhimi uzoq yillar xizmat qiladigan bo'lishi katta ehtimol bilan amalga oshiriladi. Agar sizga ham mana shunday sifatli implantatsiya xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, unda mana shu videoning tagida ko'rib turgan havola orqali ro'yxatdan o'ting va bizning adminlarimiz siz bilan bog'lanib, siz savollaringizga, barcha savollaringizga javob berishadi. Ishingizni, tishlaringizni professionallarga topshiring.